Assalomu alaykum kanalimiz a'zolari. Sizlarni kompyuter savodxonligingizni oshirish maqsadida videolarni joylab borayotgan kanalimizga obuna bo'lishingizni taklif qilaman. Agar barcha videolarimizni qoldirmasdan ko'rishni xohlasangiz. Bugungi darsimiz Word dasturida yozmoqchi bo'layotgan hujjatingizni albomni yoki knijni ko'rinishga keltirishni o'rganamiz. Demak, darsimizni boshladik. Avvalambor sahifani ochamiz. Ochgandan so'ng u yerdagi stranitsalarga e'tibor qilamiz. Biz razmetka stranitsa bo'limiga kirib, orientatsiya deb yozilib turgan sahifaga bo'limga o'tamiz. Orientatsiyani bosamiz. U yerda knijni va albomni ko'rinishga keltirish uchun maxsus knopkalar bor. Knijni bossak, knijni holatiga va albomni bossak, albomniga kiradi. Undan oldin polya yoki ya'ni maydon o'zbekchasiga. Uski polya, obichniy polya, shiroki polya bular maydonni yonlarini, bo'sh joyini ko'proq, kamroq qilib belgilab beradi. Razmerga kirsak, u yerda har xil standart o'lchovlar bor. Ya'ni bizda doimo A4 holatida turadi. A4 razmeri turadi. Xohlasangiz A5 ni yozishingiz mumkin. Keyingi sahifamiz kolonki. Bu yerda 2ta, 3ta qatorli matnlarni 3 qatorga keltirib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bitta qog'ozni o'zida 3 qator yozuv. Hozir bir mana o'zi bitta qatorlikda turgan bo'ladi. Eslab qoling, polya, orientatsiya, razmer, kolonki. Polya bu maydon, orientatsiya knijni albomni holatga keltiradi, razmer bu A4, A5 har xil o'lchovlar. Mana bu yerda esa nomer strok mana netda turibdi, nomer strok. Raqamlarga qo'ysak, har bitta qatordagi raqamlarga intervallar, o'ngga chapga yoki matnlarni har bitta qatorni oralig'ini kengaytirib, toraytirib, zichlashtirib beradigan joy. Bu interval degan joyda turadi mana. Birinchisi sleva, chap, o'ng, yuqori, past, xullas. Keyin vid degan bo'limga kirsak, bu yerda ko'rinish chekkadagi lineykalarni mana o'chirib qo'ysangiz bo'ladi yoki qaytadan galishga bossangiz lineyka setka degan joyi bor, ya'ni chiziq setkalar hosil qiladi. E'tiboringiz uchun rahmat. Like bosishni unutmang. Obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz.